Qodiriy o'zbek adabiyotining buyuk namoyandalaridan biri, zamonaviy o'zbek romanchiligining asoschisi hisoblanadi. U 1894-yilda Toshkentda tug'ilgan. Yoshligidan ilmga va adabiyotga qiziqqan. Qodiriy o'z asarlarida xalq hayoti, muhabbat, vatanparvarlik va ijtimoiy muammolarni yoritgan. Eng mashhur asarlari O'tgan kunlar, o'zbek adabiyotidagi birinchi tarixiy roman. Asarda Otabek va Kumushning fojiali muhabbati tasvirlangan. Mehnatdan chayon, jamiyatdagi adolatsizlik va jaholatni tanqid qilgan roman. U shuningdek hikoya va maqollar ham yozgan. 1937 va 1938-yillarda Qatag'on davrida Abdulla Qodiriy nohaq ayblanib qamaladi va 1938-yilda otib tashlanadi. Keyinchalik u oqlanadi va nomi tiklanadi. Abdulla Qodiriy o'zbek romanchiligi asoschisi sifatida tarixda qolgan. Uning asarlari hozir ham maktab va oliy o'quv yurtlarida o'rganiladi. Mehrobdan chayon o'zbek yozuvchisi Abdulla Qodiriy tomonidan yozilgan bo'lib, u 20-asrga tegishli asar hisoblanadi. Roman 1929-yilda, ya'ni 1920-yillar oxirida jadidchilik davri adabiy muhitida yaratilgan. Mehrobdan chayon jamiyatdagi adolatsizlik, soxta dindorlik va insoniy fazilatlar haqida hikoya qiluvchi tarixiy ijtimoiy romandir. Asarda muallif eski davr muhitini tasvirlab, halollik va vijdon bilan yashash qanchalik muhim ekanini ko'rsatadi. Roman orqali odamlar o'rtasidagi tengsizlik, mansabparastlik va ikkiyuzlamachilik tanqid qilinadi. Bu asarda yozgan Abdulla Qodiriy jamiyatni o'zgartirish, odamlarni o'ylashga undash va haqiqatni ko'rsatishni maqsad qilgan. Asar nomidagi mehrob muqaddaslikni, chayon esa yashirin yomonlik va xiyonatni anglatadi. Ko'pchilikning og'zini tikib bo'ladimi so'pi? Nazarimda o'rdada biror kishi mazaq qilish uchun bu gapni tarqatgan bo'lsa kerak. Hadda taqsir. Inshaalloh shu yigit mirzoshi bo'lar-ku. O'zi ajab dono. Fuqaro parvarlig'ini aytmaysizmi? O'tiraver, Ra'no. Sen hozir gullar yonidasan. Ham chindan-da gullarning Ra'nosisan.